Hali meni bu yerda nevaralarim ko'p marta kopta o'ynashadi. Yo'q dema, ol, ol. Yo'q, olmayman, nega olar ekanman? O'zimizniki bo'la turib, o'zimiznikini o'g'irlaysanmi? Buqoq. Sol. Nimaga ketadi? Ixalayni, sendan ayrilib qanday yashayman endi? Seni yeyman degan ekan, quyon yalinib unga yig'labdi. Voy, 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 voy! To'xta, ey parovoz, shoshma bir nafas. Konduktor tormozni bosib tur bir dam. So'nggi bor onamga salom beraymen. Meni ko'rib qolsin mehribon onam. Maftun bo'ldim, maftun bo'ldim go'zal bir jononga. Voy, oying o'rgilsin, Azimjon, keldingmi, bolam? Ho, to'xta. O'sha jodugaringdan kechmaguningcha diydoringni ko'rmayin. Yo'qol. Dalil iqror. Ro'molcha. Ro'molcha. Yoningda bo'lsa qaytarib bersang, yo bu yerda yo'qotib qo'ysang, yo xotiningni qo'liga tushsa, janjal chiqarib yuradi. Ey chin iboli qahramonim, oh, chapdast qochib qolding isnoddan tayin. Birgina umidim nabiramdan, vatanimdan bir ishqim. Komil Yormatov nomidagi O'zbekfilm kinostudiyasida dublyaj qilingan. Quyosh hur o'lkam. Garchi shuncha mag'rur tursa ham, piyolaga egilar choynak. Bordi-yu unga derazadan kallang bilan pastga sakra deganingda, ikki dunyoda ham sakramasdi. Yashash aziz hissi dilda kezganda, Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi manda. Qora ko'zim kelim mazlum. Man ishonaman, o'zbek adabiyotini kelajagi porloq, bu buyuk adabiyot. Sizlarga baxt, saodat, sevinch, quvonch tilaymiz. 68-yillaringiz ishlaringiz bundan ham barakali bo'lsin.